Ha, eshityapman, eshityapman. Qo'yib oldingizmi, eson omon? Ha, qo'yib keldik. Siz Opa, ko'ruvdingizmi? Nima, mana u nima deysiz? Siz aytdi, Nozimamni o'zi ko'ruvdingizmi? Menimcha, siz ko'rmagan bo'lsangiz kerak, faqat betini ko'rgansiz, a? Ko'rmayman man. Ha, umuman Yuzini ham ko'rmagansiz. Ko'rmaganman. Yo'q, man qaramayman unaqa nimaga. Ha, umuman ko'rmagansiz demak. Aytdim, shu bilmagansiz, o Yo'q. Bexabarsiz shekilli deb o'yladim. Просто odamingiz ko'p bo'lsa deb telefon qilmadimda sizga. Hop, nima bo'ldi, opa? Ha, u dabdala bo'lib yotibdi, Avazbek. Hop, nima bo'lib yotibdi? Betlari rasvo bo'lib yotibdi uni. Hop, eshiting, opa, man hozir Telefon asabim qilmay buzildi, turibsiz, eshiting. Noxush Eshiting. qilyapti. Eshityapman. Mana oldingizdagilar ham eshitsin, громко da gaplashing, ya'ni oldingizda bir aqlli qizchalar ko'p ekanda, asabimga tegishyapti hozir. Opa, man o'zbek tilida gapiryapman. Xo'p. O'zbek tilida gapiryapman. Tushuning mani. Man o'sha kuni ham aytdim, opa, man dangalini gapirib chiqsam, yomon bo'ladi dedim. Man juda ko'p narsalarni bekityapman. Masalan, Alloh uchun ha bo'pti deb bekityapman. Kecha anu bola ham menga o'zimni osaman aka deb telefon qildi. Xo'p, u o'zini ossa, sizlarga nima foyda? Hozir nima qayerda yo'q daftarlarni rasmga olib tarqatyapsizlar. Sizga bitta eng bitta savolim, opa, qizingizni momataloq qiladimi, uradimi, tepadimi, nima qilsa ham davlat bor, ekspertiza bor, to'g'rimi? O'sha ekspertiza chiqarib beradi, keyin nima qilsangiz qilib tashlayvering u bolani. Yo'q, qildiraman ekspertiza qaytadan. Ha, qilsangiz nima internetda jar solyapsiz, opa? Siz internetda nima qilib beradi internet sizga? Internet nima qilib berganda emas, meni qizimni osgan ikkinchi bola nimaga chiqmayapti? Qani u ikkinchi bola? Nimaga ular menga bir og'iz Ha, o'zi bilan gaplashing, siz internetga chiqasiz, ko'tarmayapti ular hech o'zini qaysi. ossin. Nima keragi bor? Ko'tarmayapti. Siz erta meni qizimni ichgan Ha, deb aroqni anaqasida video qo'yyapsiz-da, ukajon, lekin mayli, siz endi o'zingiz ishingizni qildingiz, lekin unaqa vahima qilib yuborish kerak emas deb iltimos qildim sizlarga men. Vahima qilib yuboryapsizlar. Manga, menga qarang, eshiting. Man siz bilan birinchi kun gaplashgandan boshlab Ah, men o'sha gaplaringizni birinchi kuni turibdi, gaplashgan hamma bo'lsam, men shokda bo'lganman o'sha Eshitib yerda. turing. Siz eshitib turing. Manga desa boshqacha bo'lmaysiz. Man sizga aytyapman, davlat qo'lingizga qog'oz bersin. Haqiqatdan ham Nozimani ikki kishi osib yuboribdi, o'ldirib osib yuboribdi degan qog'oz bersin. Yo'q, Nozimani osib yuboribdi degan qog'oz bermagan taqdirda ham Nozimani majbur qilgan bo'lishi ham mumkin. Hop, man eshiting, eshiting. Siz o'shani internetdagilar nima qilib beradi sizga? Nima qilib beradi? Boring, ustidan yozing. Yo'q, yozaman, Nima qilishdan yoki maymun dushanba bo'lib, kuni hammaga yozaman. chiqib olib. Dushanba kuni, Yo, xudo ana xohlasa. Bloger qiz, sizga maqsad o'zingizni qizingizni ustidan hayb ishlayapsizmi? Yo'q, menga kerak emas unaqa narsa. Nima keragi bor anavi tarqatib? Gapi menga kelyapti. Man xuddi gap o'ynatyapman ekan, anavini yonini olyapman. Man aybim sizlarga yordam Yo, berganim. Yo, yo, Avazbek, kecha men siz bilan даже aeroportda gaplashdim. Men aytdim, men даже sizlarga erta intervyuchilar kelishdi, darakchi, parakchi bir joylardan. Men даже ularga aytdim, Avazbekka, Setoraga, Faridaga, yana bir dunyo qizlarga, Koreyadagi qizlarga rahmat dedim. Lekin to'g'ri gumonim bor, qolganini vaqt ko'rsatadi deb men intervyu berdim, Avazbek. O'shani, opa, sizni bir Bu qizlar nima qizlarsiz, deyayotgani, normalniy katta insonsiz. Ha, bu qizlar nima Ertaga deyayotgani bilan o'sha xabarim yo'q. Gumoningiz sababli man hozir qizingizni ham yonini olganim yo'q, bolani ham. Yo'q, men gapirmayapman O'sha sizga. qo'lingizga qog'ozni oling. Man sizga tushunmayapsiz. Qo'lingizga qog'ozni oling. Balo bormi? Podadan oldin chang chiqaribdi. Endi bilasizmi? Qo'lingizga qog'ozni olib, keyin mani o't qo'yib yubormaysizmi uyga? Menga farqi yo'q, opa. Yo'q, men sizga kecha ham aytdim, uka, siz o'ylamang, bilasiz, internetda bitta sizga emas, menga ham tosh Sizni gapangiz otilyapti. bu, sizni fikringiz bu. Odamlar unaqa o'ylamaydi. Tushunyapsizmi? Odamlar siz Odamlar internetda tosh otyapti deyapman men bloger siz emas-ku. avval eshiting, men sizni ham Odamlarni eshityapman. hammasiga man ответ qilib o'tirolmayman bitta qizingiz orqasidan. Ha, men ham ответ Manam qilganim yo'q gaplarim hali ko'p hech kimga ama. men bu yerda. Men ham ответ qilmayapman, Inson, o'qib mani ham, mani ko'rdim. ham gapim ko'p ama. Siz juda ko'p gapiryapsiz. Mani ham gapim ko'p. Men nima dedim hozir sizga? Siz ko'p gapiryapsiz. Mani gaplarim juda ko'p ama. Men hali ham Eshiting. hech nima demayapman. Mayli, o'lgan odam o'ldi ketdi deyapman. Xo'p, men nima qildim? Men sizni qoralamayapman, men sizni oqlab rahmat aytib Eshiting. chiqyapman men sizga. E, Ular manga o'z emas, o'zicha inson, fikrlayapti. manga. Tushunmas ekansiz siz. Ya, siz meni to'g'ri siz eshiting. internetda ko'tini yuvmaganlar video qilib chiqyapti, rasmni tarqatyapsiz, to'g'rimi? Yo'q, mana qarang, to'xtang, siz meni eshiting. Men aytyapman, Avazbek bu yerda unaqa ish qilmagan. Menga telefon qilib so'rashayotgan joyida Ey, aytyapman. inson, siz tushuning, ey, biling, tushunmas ekansiz. Siz aniq Ay, bizga nima deyapman aytgansiz. Odamlar menga aytyapti, gap tushunasizmi? Odamlar menga aytyaptiki, nimaga san mana u bolani ekspertizasi 20 kundan keyin chiqarkanki, nimaga san shuni aytmayapsan? San bir narsani yashiryapsanmi deyapti-da. Voy, Eshitib turing, ey, turing deyapman sizga. Baqirmang menga, siz nimaga baqirasiz? Muomala qilib gaplashing. Eshitib turing mani. Muomala qiling. Ye, sizga emas menga baqirish. Men bolamni qo'yib keldim. Bolamni qo'yib keldim. Bolam mama taloq bo'lib yotibdi. Nima baqirasiz menga? Qochqamang. Qochqari gapirmay chiqaysing. Ekspertiza chiqqandan keyin To'g'ri gaplashing men bilan, muomala qilib gaplashing men bilan. Muomala qiling men bilan. Ye, o'sha kuni qarang, bo'lmasa ko'ring edi qizimni mama talog'ini. Qilaman hammasini. Lekin men ularga men gapirmaganman. Men siz bilan gaplashdim kecha aeroportda. Orqamda turgan qizlar sizni gapingizni eshitib turgan ekan. Men ham hayron bo'ldim. Kim gapirdi sizlarga desam, o'sha yerdagi qizlar aytdi dedi. Ko'chaladi. O'sha yerdagi qizlar, o'sha yerdagi qizlar eshitgan. Nozimani oldiga internetda chiqqan qizlar eshitgan. Uka, men gapirmadim bu gapni. Meni qiladigan ishim yo'qmi?